Tuxum berishini maqsad odamni tuxum yesin buni deb tuxum qo'ymaydi bular. Biza zurriyat qoldirali deb tuxum qo'yadi. Shunday. Yine, yine gelin, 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 gelin. Yine chiyanni olib, bana tozanayı verip boryapmiz. Yine bular уже chiyanlarni olayottirsang, Ava. begomuz qoladi keyin. Ava, bular shunday ko'chada yashishga da. Ha. Toza bu, toza netganimiz. Toza уже. Ava, bu yine Chiyanlar. Уже qara, chiyana qara. Chelli gördün. Güzel muzur. Ava, yine. Уже yeb yeb boshladi yine. Gördün? Arg'larni sotib, bangini tayyor уже yana do'ldirib tashlabdi ayni. Ava, bir qiziq narsa aytaman sana. Bir ovuç kadin urug'ini tashladim beg'umusni ichine. Avang. Bu gökarib chiqdi. Nalni quvvatlatmasang foydasi yo'q-da, uni ko'chirgandan keyin baribir slabiy bo'ladi. Ishuvach nalni güçlentirib beradi. Kuchlantiradi. Ava. Man dedi. Man shuni akkitdan sap dedim, sapdi. O'tgan yil ishoda elatdaylar ko'rdi dan nalini chiqqanini. Ajoyib. Ajoyib. Bu olmani ko'r, olma berilgandan bu bog'i. Bu yerda yana ekin etdik. Ajoyib. Xudo xohlasa 1 kilo ham dori girmaydi bu yerga. O'zimiz uchun, yemak uchun. Kartoshka bo'lsin, piyoz, gashir, qovun, tarvuz, nov ekkan bo'lsak, hammasini ishoda biyag'umisa ekdik. Videolarni ham kuzatib boringlar, ko'rsatib boraveramiz. Nechik pishgan. Xudo xohlasa endi qiziq yeri bor buni. Avang. Уже yine ko'rib turibsan, gullabdi уже. Yine. Ha demək pomidor düyədə pişədi Xudo buyursa. Pomidor ham men ekandan burun pishang. Xudo buyursa. Bu dunyoga ikki marta kelmaysan-ku, umring aptekda o'tib, больницада o'tib. Mana gör mana mana. Mana rangini qaraman. Endi bu sharbat bu, biyog'imizdan zatilgan. Buni har bir pomidorning tagine 200 gram suvundan berib chiqamiz. Suvundan ang. Bodring, tarvuz, qovun sharbatdan beramiz. Bu yerlarda yodingda bo'lsa yo'q hadi hech ver. Avang. Yine tayyorladik mana uzun dakansa. Bunisi tayyor deb dayanadi meni alab turibmiz endi. Buni chiyanlarni oldingiz ang. Buni chiyanlarni oldik. Biznesi yaxshi ekan-ku buni ang. Albatta. Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Yana do'stlar Xanka 40 Murod Bekan fermaxonasiga keldik. Hozir bu yerda yangiliklarni birlikda bilaveramiz. Ne yangilik bo'lib turibdi fermaxonada. Murod Beka assalomu alaykum. Ey, va alaykum assalom, alaykum assalom. Yaxshimisiz, xarmang? Bor bo'ling, Osmonbek. Bugun 9 may ha, bayram ha. Bayram. Bayramda eslabsan lan meni. Ava. Ey, rahmat, rahmat. Bayramlar bilan. Assalomu alaykum yurtdoshlar, aziz obunachilar. Har bayramda Osmonbek gelib bizni xabarimizni olib ketadi. Ava yine bugun bayram yine. Hammaga bayram muborak olsun. Xudo xohlasa Osmon, sog' omon kelding. Bugun endi bayram etamiz. Sana boshida shu jujalarimni novi yemish berib turibman, ichki vitaminli. Shuni vitaminni tayyorlab yedirish jarayonini sana ko'rsatib beraman. Xudo xohlasa biyog'umuslarni keyin tushuntirib o'tamiz yana bir yurtdoshlarimizga. Murod Beka xarmang, Ey, xarmang. bor bo'ling, bor bo'ling Osmonbek. Keling. Pishdimi, go'ydimi? Ey, xudo xohlasa bu jujjalari bu. Jujalar ang. Ava, avval shu jujjalarimiz shularga vitaminli ovqat tayyorlayapman. Endi bu yo'nja go'k o'zimizni. Ava. Bu gashir, bu piyoz, chesnok, qaynatilgan tuxum. Eng oxirida makka uni aralashtiramiz. Yana shu jarayonni sana ko'rsatib beraman. Bular ham ishtaha zo'r ekan ang. Endi vitaminli vaj bermasang o'sib berayotgan hoji Ha. ertan katalganda 15 kunlik bo'ldi hali u jujjalar. Ha, 15 kunlik. Yine 15 kunlik yine chesnok, gashir, piyoz, qaynagan tuxum yine Ha. shularni solamiz. Eng oxirida keyin makka unini bulab, Xudo xohlasa beramiz sana shuni vitaminli ovqat tayyorlashni ko'rsatib beraman. Yana Ya aytadi-ku, nechik parvarlashlab qarasangiz shunchalik unib o'sadi ang. O, endi yaxshi parvarish qilsang, yaxshi sana hosildorli zurriyat ham qoldirib beradi, tuxumni Ha. yaxshi beradi, xo'rozlari iri bo'ladi. Xudo xohlasa vitaminli O, vitaminli ovqat. ovqatni ko'rib turaveramiz yana. Blenderda qarasmi ang blenderda. И shunday erinmasang bir muntam bormaydi bu. Bir ish. munta. Bir muntam olib bormaydi. Erinmaslik kerak. Ha. Bu hayvonot dunyosini yaxshi e'tiborlatib qarash kerak. It bo'lsin, pishik bo'lsin, tovuq bo'lsin, mol bo'lsin. Sen qaramog'ingda shu boylanganmi, sen majbursan shu. O'zini yuvarsang bu vitaminlarni hammasini o'zi terib yeydi uni. Sen muhtoj bo'lmaydi. Uni akkirib qamab qo'yganingdan keyin vitamin yo'q, berish kerak. Ha, ova. Majbur. Shuning uchun yana o'zimiz tayyorlab beramiz. Yani shu bir muntam olib bormaydi. Shu aytganingizdek shatir shutur bitadi o'zdan alovchi. Lekin izlanib shunday eng pedagoglarni aytsangiz, Albatta, ertang albatta. aytganingizdek zurriyat sira qoldiradi, ya'ni baquvvat bo'lib o'sadang. Yana Xudo xohlasa tayyor. Yana endi borib makka unini aralashtiramiz, jo'jalarga beramiz. Xudo xohlasa. Buni olamiz, buni solamiz. Hozir makka unini aralashtirsak ajoyib bo'ladi, bu yemish bo'ladi jo'jalar. Mana ham shu YouTube'lara girib, har xil kanallara girib, Qidirib ko'rib, topasang. qidirib, shunday o'rganib, nima qilamizda. Qani endi ketdik. Haqiqiy vitaminli ovqat bo'ldi bu yani. Albatta, Jo'jalar uchun. albatta hozir tayyorlashi. Tayyorlaymiz buni. Bismillah. Şöyle makka ununu shunday tiyib aralashtiramiz buni. Qoldirmay yeydi keyin buni jo'jalar Xudo buyursa. Vaholanki bir 10 minut vaqting ketmaydi hammasini. Tuxumni qaynatasan. Qonni shu cho'ppir mo'ppirni Vitaminlarni oldi bu lekin. Tayyor endi. Qarshi olib borib berasan. Do'yimli ovqat bu. Jo'jalari yaxshi o'sadi jo'jalar. Endi isini qarab, mazali is kelib turibdi bundan. Islar. Mazali is kelib turibdi bundan. Yine jo'ra bu tayyor bo'ldi. Yine. Yine. Haftada 3 kun berish kerak bunda. 3 kun ang. Haftada 3 kun bersang keyin sog'lom ver. Katta bo'lgandan keyin kasallanmaydi-da. Sog'lom ver. Jo'jalarimiz yine banda. Xudo buyursa katalsa bu yerdan ham kattaytirayotimiz endi setkasini. Eldani polniy setka atib. Xudo xohlasa yana bu yana jo'jalar qora shahzoda ava go'shti ham iri bo'ladi bular, ham tuxum berishi 260-280 dona bir yillik 60 kun 80 kun atrofida dam oladi bu. Qolgan vaqtda o'zidan zurriyat qoldirib tuxum beradi. Tuxum berishini maqsad odamni tuxum yesin buni deb tuxum qo'ymaydi bular. Biza zurriyat qoldiradi deb tuxum qo'yadi. Ha. Shunday. Yine, yine gelin, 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 gelin. Hazreti Pida. Gelin ya. Yine. Osman. Bular. Inşallah yine 15 günlük bo'ldi. 15 kun bo'ldi, bebekni qaragandek qarayman bulara. Erimni Rasmiy chaqqan bular. chaqqan Xudoga O'zi shukr. движениясidan ma'lumdan hang. Immunitetini Akşam sog'lom. ilon giribdi birisini. Kallasini don yutibdi. Ilonmi? Ha, ilonni o'ldirib otib berdim. Xarob ziyon ber emajini o'ldirdi, ham ziyon berdi-da. Jo'jalari. Eshada qo'yamiz yana. Kelib iste'mol etadi o'zlari yemib yeydi. Bu yine makka uni o'zini Samarqandda chiqqan F1 degan yem bu yine. Yemang. И shunday Osmonbek. Jo'jalarni. O suv ichadigan narsa, payilkasi. Bular o'zi Osmon hamma vaqt sen bayramda kelasan. Bu yerdan Tamam. yana bayram. Bola vaqtimizdan bayram qilganmiz. Bugun G'alaba kuni deb. 9 may. Aa. Sen hamma vaqt baxtli yetsan, men ham hamma vaqt bayramda kelasan, ya yangi yilda, ya shunday nada. Endi natfiri Qur'on ayetinden gel. Qur'on ayetinden beri o'tiramiz. Suhbatlashib. Qani endi bular? Chak gözlemeyi çakkan ekan bular. Yo, chaqqan. Yine. Darun. Yo, bu yerda ham jo'jalarimiz bor, hozir ko'rsataman. Bu o'zimizni buramadan chiqqan. Induk bosib chiqardi. Xudo xohlasa endi bular kataysa Ha. Shuni hozir kengaytirib boryapmiz mana. Kelaver. Mana qo'yini hozir shona ketamiz. Yine bellerini kuyupsan katta Ha, teatr kuydim. so'qishi degan aytganingizdek. Qo'ydim, setga atamiz, tovuqlar yurmakada. Ha, kat. Yine. Endi hozir u jo'jalar chiqsa ko'paygandan keyin sig'maydi da bu yerga. Az-azdan rivojlanib kelatirang ferma. Aa. Yana bu yerda, Induk bilan yana bu o'zimizni oddiy mesim bu indukumuz mesni ama bular balları bir ama. Balları bir ama. Yine. Bular alıp 5 yıllık boldu bu yıl. 5 kunlik ham yaxshi ekan. Ha. Aa. 5 yıllık boldu. Ibida hozir Ovqatlamaqqa turadi-da, o. Tuxum bosib yotibdi bu. Xudo xohlasa, u ham Ibida bir hozir u ham bir ama. Begomuslarga gözüm tushib ketdi, endi bularni Aa. zakotop ketib qo'yib so'qishdi ang Bu eshiklarni. Eshiklara ko'chiramiz-ku chiyanni. Yine chiyanni olib, bana tozanayib verib boryapmiz. Yine bular уже chiyanlarni olayotirsang, Aa. begomus qoladi keyin. Aa, bular injinday ko'chadi eshikka da. Ha. Eshikka ko'chadi yana ko'chib turibdi. O'zi chiqadi yuqori avtomat eskang. Toza yemish qo'ysang, yuqori qarab o'rlaydi-da. Tayyor na ekan? Aa. Tayyor o'zi. Ko'chiraman deb qiynalib o'rmaysan. Ha. Teyinda begomus qolaveradi keyin. Bu yog'imiz qolaveradi, o. Yana chiyanlar Ko'chib ko'chib turadi. ko'chib boshladi. Mana qo'yganimga 2-3 kun bo'ldi. Ha, aa. 2-3 kun. Bu jarayon 3 marta bo'ladi-da u. Bu ikkinchi martasi. Ikkinchi martang. O, yana bundan keyin yana bir marta qo'yib olamiz. Buni уже chiyanlarni bosdingizmi buni? Ova toza bu toza natganimiz. Toza ujang. Ova bu Chiyanlar. yana уже qara chiyana qara ichalli görding? Güzel muzir. Ova endi уже yeb yeb Uhu. boshladi endi görding? Buni olib bu yerga tashlab turibman-da endi. Ha, iyi. Shunday ko'chirib boraverasan. O'tgan safar kelganda bu yerda yo'q edi. Ova. Уже bu yerdan begomusa tayyorlabdilar yana. Ova. Bu yilgi kelasi yil elimizdan bir yildan keyin. Yine argu paşte tayyor. Hozir endi begomusa bor edi, shularni bir ko'rsatib o'talang. Bu yerin buyog'imizni bo'ldik, yana ikkinchi marta yana muroviy bilan ketib turibmiz alab. Ushur Polniyada oxirini odamda oldik, yana toza kirizib turibmiz. toza gir orqaga yetdi hamasang. Ova. Yine Bir bir qiziq de bir 3 çalanlı 4 çalanda kamaz çıkardı bir de. Ova. Bir qiziq narsa aytaman Az sana. yine bu tayyor argılan satıp bankına tayyor уже yine doldurup başlattı aynı. Ova, bir qiziq narsa aytaman sana. Bir ovuch kadin urug'ini tashladim buyog'imizni ichine. Avan. Bu go'karib chiqdi. Bu olib borib ekib turibmiz buni go'karib borayotir. Уже alıp birden birden. Aa, qara buyog'imizni ichida уже tayyorda. Olib ko'chirib turibmiz kadini. Gap yok yine. Ana yana balla İş jarayonga yetib turdik ha. ish jarayoni ketib turibdi. Bu yerlarda yodingda bo'lsa yo'q edi hech besh. Avan. Yine tayyorladik mana uzun dakansa. Bunisi tayyor deb dayanadim endi alab turibmiz endi. Bunu çiyanlarını aldınız ha. Bunu chiyanlarni oldik. Chiyanlarni olib bana yuvardik-da. Bana yine biyagomsa tayyor. Yine. Bana alıp eli veresinden. Ova, buni olib aliveramiz. Bu Yine. tayyor yine. Shuncha biyagomus. Bu yine Biznesi yaxshi ekan-ku buning. albatta Masalan, shuncha Yaxshi. biyagomusni satasiz. Ichani olib kirib hozir shunday. Umida ustalarni elakdan o'tirib turibdi. Ustalar xarmanglar. Yaxshimisiz ayni? Ajoyibgina biya bo'lmishlar. Buni kilosi 1500 deb Yo'q, tonnadan ziyodag'ini 800 so'mdan beramiz. Tonnadan ziyodag'ini. Tonnagadan 1000 so'mdan beramiz. Sifatli, garantiyli biyagumistonni yetirib beramiz. Xolosi доставка ham etib beramiz. Keyingi masalasi bor buni, mana qara, buni sifatini qara. Sifati o'zgar, Sifatini umuman gap yo'q. Alab turibdi bolalar. Bu shola ekishma boshlandi Usmon hozir. Üzerimiz emakamiz. Nal ekishma bo'lib turibdi-da, nalimiz biz endi Xorazm shundan-ku sharoitimiz. Shuni nala bersa, misol biogumusni nala bersa, nal yaxshi yetlikadi. Uzundan yaxshi hosil qoldiradi guzakda keyin. Qachon nal zo'r bo'lsa, keyin yaxshi hosil beradi. Uni nalni quvvatlatmasang foydasi yo'q-da, uni ko'chirgandan keyin baribir слабый bo'ladi. Ishuvach nalni güçlentirib beradi. Güçlentiradi. Ava. Ben şalıgam septim. Şaldan şöyle köp adam gördü. Öy yandan yine 40 yapta yukarı meşit dedi. 80 sentinerden şalı aldık. Lekin darı vermedim demeyim. 1,5 kilo darı verdik. 1,5 kilo başında. Bunu izine keyin biyagımız verdik. Hazır üreyenip indi. Nəlini urug'ni sepmay burun, buni sepib, urug'ni sepib, suvini ochib bersa, suvini ochib turib endi sepadi-ku urug'ni. Urug'ni sepmay buni kirib sepsa, izine urug'ni sepsa, nal zo'r bo'ladi. Işoda yine fermaxonada arayanda qo'nishimiz Sardarning fermasida Quvondiq ishlaydi. Quvondiqni nalini olib borib o'zi sepdi, bu yerga keldi, nal urug' sepchakman dedi. Men shuni akkitdan sep dedim, sepdi. O'tgan yil ishoda elatdaylar ko'rdi dan nalini chiqqanini. Ajoyib. Ajoyib bo'lgandan. Ha, endi so'z isboti bilan dedi. O'zingiz gesa tushuntirib aytasizmi? Albatta tushunmaydigan bo'lsa tushuntiramiz. Tushunadigan bo'lsa shart emas unga so'zlamakda. Lekin bu gullar ham dum zo'r bang. Hamma narsa, hamma narsa. Endi bu beraga bu olmalarni ko'r. Bu safar kelganda gullab turadi, ha. Ava. Gullab boshlanmadi, yo'qmadi, yodimda yo'q. Bu olmani ko'r, olma berilgandan bu bog'a. Bu olmaga qara. Endi yaproqlari qop-qora bo'lib ajoyib bo'lib ketdi. Rasmiy yetti. Ha, Renginden ham bilsa olmalarni bo'ladi. Yine. Xudo buyursa, Yine. Xudo buyursa nasib etsa hali olmalarni pishganda ham kelasan, ko'rasan. Yine ko'rib turibsiz yine. Rasmiy yine Bu yerda yana ekin etdik. ajoyib. Xudo xohlasa 1 kilo ham dori girmaydi bu yerga. O'zimiz uchun, yemak uchun. Kartoshka bo'lsin, piyoz, gashir, qovun, tarvuz, nov ekkan bo'lsak, hammasini ishida biogumus ekdik. Biogumus. Ha, biogumus ekilgan. O'zimizni ishida ishimiz bor, ishimiz bilan birga ekdik buni. Xudo Yana xohlasa ishida yana ko'kari ham pomidor, nalavanda yana bodring, pomidor, bolgar, Bo'ladi. baklajan hamma narsa ekilgan. Ko'rsat desang olib borib ko'rsataman uni ham. Xudo xohlasa shu videolarni ham kuzatib boringlar, ko'rsatib boraveramiz. Nechik pishgan. Xudo xohlasa endi qiziq yeri bor buni. Avang. Ishora yana ko'karib boshladi. Yana. Yana paxta ekdim. Kitayski paxta va qo'shidan bir qism oldimdan. Ishora bir uzun bir qariq paxta ekdim. Probang. Hava o'tgan yil ekdim. Dahshat hosil bo'ldi. Yo'q, 25, 30, 35 dana ko'rak ham bir yeri bor-da. Qo'shinikidan avval ochilib pishdi-da. Undan Hava ondan avval bir 15 kun burun ochildi. Endi yonimda-ku paxta atiz. Ko'rib yuribman, sinab. Sinab proba. Hava o'zim uchun просто bir paxta ekdim-da. Buyog'imiz ekilgan, yana buyog'imiz ko'rinib turibdi yana paxtada, yana qop-qora bo'lib turibdi. Buyog'imiz ekilgan. Yana buyog'imiz ishi, yana ko'karib boshladi уже. Yine. Nasib etsa endi Ko'rib kuzatib boraverasizlar. Nasib Nechik etsa. ekilishi. Ava. Solishtirib ko'ramiz ang. Ava, endi Qo'shnilar bilan. shuni pishgan vaqtida seni qichqiramanda. Avang. Qani unikini atizini ko'ramiz, qani ochildimi unda pishdimi yo'qmi? Bizanikini. Ina do'stlar, buyog'imiz ina. Buyog'imiz hamma o'zimizni ishida buyog'imiz ekdik. Bu yerda kartoshka ekilgan, toza ekilganni hali endi ko'karadi. Neshurtdi ular ham. Bu yerda yana karam endi bu. Yana. Hammasi ko'karib chiqdi endi. Hammasi biyagumsa akalang shu. Biyagomsang. Просто bog'imizni o't bosganlarni ko'ryapmasin deb akinatdik-da. Endi Ular pomidorlar yana gullab boshladi, qara, nali уже. Nalni ko'chirdik, ko'chirgandan ko'karib boshladi. Gullab Уже yine ko'rib turibsan, gullabdi уже. Yine. Ha demay pomidor duyada pishadi, xudo buyursa. Pomidor ham manmanikidan burun pishang. Xudo buyursa, niyatimiz shunday. Endi ya skladda sana ko'rsatmadim, bir ajratib qo'yibman, hozir ko'rsataman uni ham. Bana endi pomidor, hamma narsa bor banda. Endi pishgan vaqti seni qichqiraman, ko'rasan, pishishidan. 15 kun, 20 kun burun pishiradi-da. Pishadang burun. Ava. Ham mazali bo'ladi. Ava, em buni yine tashladik toza bu yerdan yine. Qara. Yine. Chiyana qara mana. Sal ochqaningan chiyana qara. Chiyanalar. Yine ko'rib turibsan. Yine. Yine. Bir qismda 50-60 chiyan chiqdi yine. Biznes yine jonli, bonlarda. Bizani ish Shular xudo xohlasa biyagomuz bo'lsa 1 gram ham dori sapmas sotazan. Yo, o'zi hozir ham sapmaymiz bunga endi ekinimizda bir damcham dori ekkirimiz. Na bog'a, na ekinni. Hammasi biyagumuzda bitadi. Gap yo'q, lekin zo'r. Endi biyagumuz saldik, ekdik, ko'kardi-ku. Ava. Ko'kargandan keyin bir sharbat zatib qo'yibman, yuri ko'rsataman. Hozir yine biyagomuz chiyanlardan o'zlari ham foydalanib o'tiribdi. И 1 gram dori solmaydilar endi atizlar. Ham atizdan shu vitaminlatib Tabiiy, tabiiy. Tabiiy. Bu dunyoga ikki marta kelmaysan-ku, umring aptekda o'tib, больницада o'tib. O'zing uchun. Aptekalar nima uchun ko'payib ketdi? Ne apteka? Shu Ximikatdan. Yine Ko'p qarang'i odam ber, kasal. Fonaringni yoqsang, sana bir o'z ko'rsataman. Yine bu. Yine. Mana gör mana. Mana rangini qaraman. Endi bu sharbat bu, biyog'imizdan zatilgan, tabiiy. Shunday. Ava, endi buni ishlatasizdan degan savol berasan-ku baribir, endi sen tushunmaysan-ku. Ava. Buni har bir pomidorning tagina 200 gram Oo. suvundan berib chiqamiz. Suvundan ang. Bodring, tarvuz, qovun sharbatdan beramiz. Shundan ang. O, Ava. yine. Shu pomidor, tarvuz, qovun, любой karam nov pishinchasini hamma vaqt solib turamiz haftada 2 kun. Birinchi ko'rishim lekin buni tozani Ava. o'ylab topibsan. Toza emas bu ko'yna. Biza uchun tozadan bu ko'yna amal bu. YouTube'dan ko'rib netdingiz. Ha, endi YouTube'dan topdik, retseptini o'rgandik. Bu Yine. tabiiy. Tabiiy. Ichida mana ximikat yo'q umuman. Ha, Nov qo'shilgan bo'lsa tabiiy. Zo'r usul ekan lekin. Yine. To'g'ri baravarasan mahara atala. O'shirayotgandan atizay pomidor bodring eshik qo'ygan bo'lsalar, Bemalol, bemalol. ermakang Bemalol. Bir xaltasini olib eritsa, o'zini bog'ini guzakadon yetadi shu eritma. Ha, shu aytmang. Bu 50 kilosi 500 litr suv bo'ladi mana. Buni ham gasalar yo'l yo'lni o'rgatasizmi? Albatta o'rgataman. Shu o'rgatmayman. U sir yeri yo'q. Kelsangiz Sir bemalol yeri yo'q. so'rab Hamma bor, o'rganaverasiz. buyog'imiz suv, kerakli vitamin, tamom. Bu yerni boyoqqa kelganda do'laydi. Bu yerni Tachada bo'ldi. oxirinlashadi. Ha, bo'ldik. Endi oxiridan qara. Fermani eng oxiridan do'laydi. Qaytadan girib turibdi endi bular. Qaytadan ava. 100 kilo, 200, 300 tushunmay vajini natib, yine o'zing gullarima soldim deding. Akşam Ova. barg'aning ko'rishganimizda, o'tgan kunlarda ko'rishganimizda qara. Ova. Hurmatli ham yurtdoshlar, bu ko'rib yag'umsa ekmaydilar gulni. Uning ichidan to'proq, hovuz aralashtirib 50-50 deb ekish kerak. Uni axir to'proq ham kerak, Güçlü bo'ladi bang. Güçlü hovuz, to'proq aralashtirib buyog'imizga o'tir ekish kerakda. Xalta aketishga ekib qo'yibmiz, uyda bu lekin. Beyda. 1 kilo biyagom solsam 2 kilo bo'ladi. Shu to'proq 1 kilo to'proq 1 kilo to'proq aralashtiraman. Salasan, ava bir qism hovuz salasan, shalani hovuzi pochak. Любой xarasa Shunda bersang beradi. 2 kilodan ziyod to'la ekan, ana. Ay, bir gula yetadi-ku 2 kilo to'proq. Ova. Yetadi. Yine do'stlar 10 kilo olsangiz 20 kilodan ziyod chiqar ekan sizlarga. O'zim nalam ekib qo'yibman bu yerga, uni ham ko'rsataman. Qishki tarvuz. Qishki tarvuzni nalatib qo'yibmiz bu yerda endi. Bedayni ekdik buni, o'sib chiqqandan keyin, xudo xohlasa, o'shada xatoratib ekkanman, kesib olib, xudo buyursa. Bu qishki tarvuz dedingiz, a? Ava, qishki tarvuz ko'karib chiqsa, xudo buyursa. Bu ham endi sinovdan. Ava, kesib olib, onam kesib olib, ko'chirib chiqaramiz. Bemalol, ava. O'shada yana 5 eshikdagi ko'pmiz. O'zimiz yemakka bo'ladi-ku, tabiiy. Avan. O'zimizni yemakimizda qishki tarvuz. Bir 50 dona tarvuz chiqsa, kunda birini yesang ham 50 kun bo'ladi. 2 kunda birini yesang 100 kun, 100 kunda ya'ni 3 oy. Avan. Значит, bir qishni chiqarib bilakanmizdan, xudo buyursa. Shunday. Endi Bu dastlabki hang tayyor. Ava. Ehtiyoj dastlabki telefon so'rasalar, telefon etsalar, dostavka etib beramiz любой yere. Gulchi opa singillarimiz ham bemalol telefon uraveradi. Bemalol, xohlagan vaqti. 1000 so'mman dedingiz, a? 1000 so'm beraman, ava. 1000 so'mman. 1000 so'm. Chunki biyagomuz. Chunki ko'p-da menda. Ko'p, ha. 1000 so'mdan beramiz. Ya aytganimdek, 10 kilo olsangiz 20 kilodan ziyod chiqadi sizlarga. Hech narsa qo'shilmay, чистый o'zi. Muratbek abi bayram 9 may. Bugun bu Germaniyaning ustidan SSSR g'alaba etgan kun. Bog'larimiz, ben 2 bog'im urushga qatnashgan. Ota bobamiz qatnashib o'tgan. Opam, onamizni otasi ham, dadamizni otasi ham qatnashgan urushga, shu vatanimiz uchun borib kurashganlar nemis bilan. Shu har yil g'alaba kunini biz nishonlaymiz. Endi nima deymiz? Elyorbekni baliqxonasidan yana baliqqa o'rtirib yubordi. Rahmat Elyorbek ham. Baliqxonasini biladi, hamma biladi o'zi nechik pishirishini. Ya 47 4 yo'lni yanında Elyor ekan. 4 yo'lda shu yerda Elyor desa hamma taniydi. Xonqada 2 somsaxonasi, baliqxona, o'zing e'lon berib reklama etib o'tgansan, bu ko'rsatib, ajoyib somsalarni ham pishiradi. Somsalar mazali lekin. Mazali somsalar ham, chitir somsasi, shu pishiradigan Jahongir boyni ukamiz bor Qashqadaryodan. Somsa boy. Ey, u bola 15-16 xil somsa yapib biladidan hozircha endi xaridorga qarab eshitib tursan-ku 6-7 xil bo'lsa kerak, bilmayman. Ish bilan bo'lib ko'p qo'lda o'tmadim. Shunday bugun shunday deymiz, endi do'st yaronlar o'tirib bir choy ichamiz bir. Osmon, sen baxtli yigitsan deb aytdim-ku, ammo bayramda kelasan o'zim yana suhbatlashmaga. Xudo xolasa Elirani o'zi baliqlarni yedik necha marta, mazaladi. Yani bugun ham dağıtib yeb ko'ramiz. Xudo xolasa mazali baliqlarni. Xudo buyursa. Sizlar ham yana telefon urib, az nomerlarni qoldiramiz. Zakaz bersangizlar ham, dastlabkilar ham bor. Telefon ursangiz ham, biz nomerlarni qoldiramiz. Shunday dastlabki etib, mazalatib, chiroylatib beradi. Somsa deysizmi, baliq deysizmi? Baliq solamiz, baliq. Qarab olamiz endi, shura qo'y. Mana, orasini.